Gelecekni Plan Baby bilen rejalashtiring. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, Sportsuz saytining YouTube kanali kuzatuvchilari. Serbiyaning poytaxti Belgrad shahrida davom etayotgan boks bo'yicha jahon chempionatidan o'ziga xos eksklyuziv intervyularni e'tiboringizga havola etishda davom etamiz. Bizda yana bir suhbatdosh mavjud, ya'ni eng og'ir vazn toifasida mazkur jahon chempionatida yurtimiz sharafini himoya qilayotgan Lazizbek Mullajonov o'ziga xos tashkil qilingan studiyamizga tashrif buyurgan. Xush kelibsiz Lazizbek. Assalomu alaykum hammaga. Lazizbek, avvalo jahon chempionatidagi ishtirokingiz va dastlabki g'alabangiz bilan muborakbod etamiz. Rahmat. G'alabalar bardavom bo'lsin. Inshaalloh. Keling endi suhbatimizni o'zingiz haqingizdagi batafsil ma'lumotlardan boshlasak, ya'ni qachon va qayerda tavallud topgansiz? Necha yoshdan va necha yildan buyon boks bilan shug'ullanib kelasiz? Birinchi murabbiyingiz kim? Men sport boks turi bo'yicha 13 yoshlarimda boshlaganman. 8 yilcha bo'lib qoldi. Birinchi murabbiyim Sherzod Husanov bo'ladi. Sherzod Husanov. Sherzod Husanov qo'lida tarbiya topdik. Keyin esa sekin-sekin musobaqalar qatnashib, Alisher Katovchiyev bilan ishladik. Birinchi murabbiyimni vaqti bo'lmagani sababli bu insonga berishdi meni. Hozirda shu kunda Alisher Katovchiyev bilan faoliyatimiz olib boryapmiz. Demak, Quvasoydansiz? Lag'ondanmiz. Quvasoy. Sherzod Husanov, ma'lumot uchun aytib o'taman, o'z vaqtida 67 kg vazn toifasida O'zbekiston terma jamoasi safida ajoyib natijalarni qayd etgan. Yanglishmadimmi? Lazizbek. To'g'ri. Lazizbek, bilasizmi, har doim O'zbekiston boksida og'ir vazn toifasida kuchli bokschilar juda ko'p bo'lgan. Misol uchun Oleg Maskayev, Ruslan Chagayev, Lazizbek Zokirov, Rustam Saidov, Timur Ibragimov. Albatta endi ularning ba'zilari 91 kg vazn toifasida ham o'z janglarini o'tkazgan. Demoqchimanki, ularning qay birlarining janglarini muntazam kuzatib borgansiz va o'zingizni jang olib borish uslubingiz qay birlarinikiga yaqinroq deb hisoblaysiz? Barchalarni kuzatib, ularning boksini ko'rib katta bo'lganmiz. Ruslan Chagayevni professional ringda ko'pincha Rustam aka Saidovni bo'ylarini murabbiyimiz ham terma jamoada ishlashdan necha yil. O'g'itlarni oldik, yo'l yo'riq ko'rsatishdi bizga. Baribir o'sha og'ir vaznda tushgan bokschi biladi. Qanaqa vaziyat, qanaqa ringda nima qilish kerak, ular o'zlarini ko'rsatmalarini berib kelishdi shu kungacha bizga. Ba'zi ancha ko'p narsalarni o'rgandik. Sekin-sekin qo'llayapmiz ringda. Tushunarli. Yaqindagina harbiylar o'rtasidagi jahon chempionatida g'olib bo'ldingiz. Bu O'zbekistonda katta xursandchilik bilan kutib olindi. Ayniqsa o'zingiz tug'ilib o'sgan joyda Farg'onada bu yanada katta e'tiborga sazovor bo'lgandir bu voqelik. Ha, albatta. Harbiylar o'rtasida jahon chempionligiga erishdim. Xudoga shukr. O'zbekiston boks federatsiyasi tomonidan, mudofaa vazirligi tomonidan Toshkentda tantanali ravishda kutib olindik. Va uyga borgan to'g'risi vaqtim bo'lgan yo'q. Undan keyin jahon chempionati bo'ldi, yig'inlar boshlanib qoldi, boshqa bo'ldi. Yig'inlarga kelib qo'shildik, iloji boricha tezroq. Endi bir yo'la vatan qaytganimizdan keyin o'ylayman, tushunarli. Qancha muddat bo'ldi o'sha harbiylar o'rtasidagi jahon chempionati va hozirgi kunga qadar? Qancha muddat bo'ldi? Necha oy bo'ldi? Harbiylar o'rtasidagi jahon chempionati, adashmasam, 25 oktyabrlarda tugadi. O'shandan buyon uyga borganingiz yo'q? 25 oktyabr emas. Shu oktyabrda o'rtalarida. Yo'q, tushundim. O'shandan buyon uyga borganingiz yo'q. Yo'q, uyga borib keldik, endi uyga borib keldik-ku. Qisqa muddat. Qisqa muddatga borib keldik. Sportchi bo'lish oson emas. Tushunarli. Asosan O'zbekistonda Bahodir Jalolov va yoshlar o'rtasida iqtidorli Jahongir Zokirov yetishib chiqmoqda mana. Ular bilan raqobat oson bo'lmaydi nazarimda. Umuman sog'lom raqobatga qanday qaraysiz? Sog'lom raqobat tarafdoriman.
O'zbekiston barchamiz bir xil vazifani bajaramiz. O'zbekiston bayrog'ini ko'taramiz. Uni men ko'taramanmi, Bahodir Jalolovmi yoki Jahongir Zokirov ukamiz ko'taradimi? Kuchli ko'tarsin. Chunki u bayrog'imiz haqida gap ketyapti, O'zbekiston shani haqida gap ketyapti. O'ylaymanki, bu narsaga haqli odam shu bayrog'imiz ko'tarishni olmaydi. Shuningdek, uzoq yillar demaylik, yaqin so'nggi yillarda Ulug'bek Mubinov bilan shunday raqobat mavjud bo'ldi. Mana Bahodir Jalolovni aytdik, Jahongir Zokirovni aytdik, Ulug'bek Mubinovni mana sanab o'tdik. Ularning sarasiga yana kimlarni qo'shgan bo'lardingiz? Mahoratli og'ir vazn toifasidagi o'zbek bokschilaridan. O'zbek bokschilaridan yoshlarda o'sib kelishyapti hozir. O'zimiz tengilarda Abdulla Xudorganov do'stimiz bor. Jamshid Xudoybergenov bor, Xorazmlik do'stimiz. Ular ham bo'ydor, kuchli bokschi. O'ylaymanki, o'sha mehnat qilib, sabr qilib, o'zlarini ustida ishlatsa. Adashmasam, Jamshid Xudoybergenov MMA'da ham o'zini debyut jangini o'tkazdi, yanglishmasam. Bitta debyut jangini o'tkazdi. Nimaga? Ichki ishlar organiga ishga kirgan, o'ylashim bo'yicha o'sha organ tomonidan tashkillashtirilgan. Ularda ko'pincha bilsangiz, qo'l jangi, o'shunda nimalar aralashsanglar ko'p bo'ladi. Osha vazirlik shanini himoya qilib chiqdi, menimcha. Tushunarli. Nazarimda siz sportchilik faoliyati bilan birga bir huquqni muhofaza qilish organlarida ham faoliyat yuritasiz. Yanglishmasam, Mudofa vazirligi, Ichki ishlar vazirligida. Ichki ishlar vazirligi. Bu faoliyatingiz sportchilik faoliyatiga ta'sir ko'rsatmaydimi? Ya'ni demoqchimanki, musobaqalarga borishda muammolar tug'ilmaydimi? Endi musobaqalarga borishda o'zi nimaga ichki ishlar tizimiga kirganimga ko'p muddat bo'lmadi. 3-4 oy bo'lib qoldi. Boshida ba'zi qiyinchiliklar bo'ladi. O'zini yo'liga tushguncha, xudo xolasa, rezultat qilyapmiz, natija ko'rsatyapmiz. Xudo xolasa yaxshilanib ketyapti. Xudo xolasa o'ylaymanki, muammolar bo'lmaydi, inshaalloh. Umuman qandaydir unvonlaringiz bormi yoki? Yo'q, endi kirdim ishga. Xudo xolasa olamiz, niyat bor. Bizlarga turib qolmaymiz. Bu o'ziga xos an'anaviy savol desak ham bo'ladi. Sizdan avvalgi bokschilarimizga ham berdik ushbu savolni. Ya'ni ushbu jahon chempionatida o'zingizni murabbiyingiz Alisher aka To'chiyev bilan birgalikdaligingiz qanchalik sizga foyda beradi? Deyman, juda ham ko'p foyda beradi. Baribir shaxsiy murabbiyingiz bilan o'rtada masofa yo'q. Deyarli masofa yo'q. Nima bo'lyapti? Qanaqa hamma narsani bemalol gaplasha olasiz-da. Shuning uchun o'ylaymanki, menga yana plus bo'ldi, yaxshi bo'ldi, murabbiyim yonimda dalda bo'lib meni tushunadi. Birgalikda baribir ko'p o'sha yoshlikdan chiqib kelgansiz-ku baribir. Baribir nima deydi, biladi. Nima qatta qanaqa men uchun yaxshi tomonga. Tushunarli. Bevosita mazkur jahon chempionati mobaynida Sherzod Husanov ham sizga aloqaga chiqib o'zini maslahatlarini berib turibdimi? Albatta, Sherzod aka Husanov ham o'zini amakim bo'ladi inson. Doim ko'rsatmalar berib turadi. Xabaringiz bor, 2 karra olimpiada ishtirokchisi, tajribasi katta. Yanglishmasam, jahon chempionatida kumush medalni qo'lga kiritgan. Baribir tajribasi bor. O'zini o'sha doim yonimda bo'lolmasa ham, Telegram orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali bo'yimdan keyin, bo'yimdan oldin nasrlarni ham ko'tarib, yo'l yo'rini ko'rsatib, bo'ydan keyin bo'yimni tahlil qilib jon kuydiradi. Rahmat shu insonga ham katta vaqt ajratganiga. Professional boksda hali ham faoliyatini davom ettiryapti. Nazarimda so'nggi jangidan keyin to'xtatdi shekilligi. Sherzod aka Husanov davom ettiryapti. Bilmadim, oxirgi marta gaplashganimda yana kontraktga qo'l qo'yib keldim dedi. 2-3 ta bo'lga. Yo'q. Ha, xudo xolasa, lekin aniq emas. 40 yoshdan oshgan. Adashmasam 42 yoki 43 yoshdagi bokschimiz professional boksda yana shartnomaga qo'l qo'ygan.
Naslingiz davomchisi zurriyodingiz haqida orzu qilyapsizmi? Siz farzandli bo'lishdan oldin organizmni kerakli bo'lgan vitamin va minerallarga boyitish haqida o'ylab ko'rdingizmi? Sizga spirulin va mamulin kompleks preparatlari orzuingizdagi farzandingiz tug'ilishini yaqinlashtiradi. Mamulin va spirulin tarkibiy qismi nafaqat ayol va erkak jinsiy a'zolarini faoliyatini faollashtiradi. U butun inson tanasini ish faoliyatini yaxshilaydi. Spirulin spermatozoidlarning harakatchanligini foiz miqdorini oshiradi va nuqsonli bo'lishni kamaytirib, farzandli bo'lishingiz ehtimolini oshiradi. Mamulin ayol organizmini homiladorlikka va homiladorlik davrini oson kechishiga, tug'ruq davri asoratsiz kechib, sog'lom bola tug'ilishiga sharoit yaratishga yordam beradi. Batafsil ma'lumot uchun blendbaby.uz saytidan ro'yxatdan o'ting va sizga malakali mutaxassislar javob beradi. Hozirroq qo'ng'iroq qiling 71 kod bilan 200 08 05. Mahsulot sertifikatlangan. Navbatdagi savol shu professional boksga oid, ya'ni bu yo'nalishda o'zingizni qanday ko'rmoqdasiz? Bu yo'nalishda professional boksga shartnoma imzoladik. 3+2 yillik. Xudo xolasa Rossiyani Premier Boxing bilan Premier Boks Premier, Premier Boks. Patriot bo'lgan oldin, hozir nomi Premier. Imzoladik. Xudo xolasa endi ular bo'sh vaqtimizga qarab, bizda shartnoma kelishuv shunaqa bo'lganki, men asosiy maqsadim jahon chempionati, olimpiada. Men niyatim yo'q deganimda, bir yil davomida gaplashib, o'qilib-o'qilib yo'l yo'rig'ini qilib, shartnomaga imzoladik. Endi bu o'zimizni nimalarimiz qo'ydik, biz jahon chempionati olimpiada desak ham mayli shartnoma qilib qo'yaveraylik, sizlarni bo'sh vaqtlaringizga qarab qo'yib berganlaringizda terma jamoada tanaffus bo'lgan paytida sizlar bilan kelishgan holatda terma jamoa murabbiylaring bilan kelishgan holatda uyushtiramiz deb aytishgani uchun qo'l qo'yganmiz. Bu qachon bo'ldi bu shartnoma? Shartnoma 2019-yil yanvar oyida neft qazuvchi ishlab chiqaruvchi davlatlar o'rtasida jahon kubogi bo'lgan. Norasmiy jahon kubogi. Norasmiy jahon kubogida shunda olimpiadaga yo'llanmaga ketish uchun Rossiyaning og'ir vazn boksida kim ketishini aniqlashalmayotgan paytida hamma bokschilarni qo'ygan shu musobaqaga. Bu musobaqaga O'zbekiston terma jamoasida men borganman. Va o'sha jahon chempionati 3-chi o'rinda olgan 2009-yil Maksim Babaninni polfinalda, yarim finalda yutdim. Va o'sha 2 karra, 3 karra Rossiya chempioni Ivan Veryasovni finalda yutdim. O'shandan keyin o'sha Rossiyadagi menejerlar qiziqishdi. 2009-yil yanvar oyida shartnoma keldi menga. Shunaqa degan. Shartnoma imzolaylik deb bir yil davomida o'ylab ko'rdik biz. Bu payt yosh edim, 2019-yil, adashmasam 20 yoshmi, 19 yosh shunaqa edim. O'ylandim ko'p, bir yil davomida o'yladik va 2020-yil adashmasam fevral oylarida imzo qo'ydik va birinchi debyutimizni 29 fevral kuni o'tkazdik. Tushunarli. Umuman harbiylar o'rtasidagi jahon chempionati bilan bu jahon chempionatini qanchalik farqi bor ekan? Birinchi jangingizni o'tkazib ulgurdingiz. Ma'lum baribir obro' e'tibor jihatidan bu o'tayotgan jahon chempionati kuchliroq deb o'ylayman. Yana bilmadim endi. Hozirgi bu jahon chempionatidaqa ko'p davlatlar keldi u jahon chempionatiga, lekin bu darajada emas. O'zlarining asosiy birinchi raqamli bokschilari bilan tashrif buyurmagan, to'g'rimi? Harbiylar o'rtasidagi jahon chempionatiga. Harbiylar o'rtasidagi jahon chempionatida shunaqa desak ham bo'ladi, lekin bor birinchi raqamli bokschilar ham hamma vaznda emas. Hamma vaznda. Menimcha o'ylaymanki, o'sha nima bo'ldi? Saralash bo'ldi bu jahon chempionatidan oldin ko'p bokschilarga. Chunki ko'ryapman, hozir o'sha jahon chempionati tushgan harbiylar o'rtasida bolalar yuribdi. Hozir davlatlarda ko'rib qolyapman. Tushunarli. Umuman o'zingizni vazn toifangizda, ya'ni og'ir vazn toifasida professional boksni kuzatib borasizmi? Professional boks, kuzatib boraman. Professional boksda og'ir vazn eng tomoshabob jaylar bo'lib o'tadi, albatta kuzatib boramiz.
Aytingchi, Aleksandr Usik hamda Tyson Fury qarama-qarshiligiga qanday fikr bildirasiz? Imkoniyatlar borasida. Imkoniyatlar borasida Tyson Fury ham kuchli bokschi, har tomonlama xarakteri bor, yiqilsa ham turib keladigan bokschi. Irodasi bor. Lekin men ikkovidan bittasini tanlash kerak bo'lib qolsa, Usikni tanlardim. Chunki juda ham aqlli, juda ham tez. Usik yutadi bo'lmaydi. Texnikasi yuqori. Texnikasi yuqori. Havaskor boksda ham nimasi tajribasi katta. Tushunarli. Lazbek, bu savol biroz og'riqli bo'lishi mumkin. Ya'ni faoliyatingiz mobaynida yanglishmasam Seychel oroli vakilidan nokautga uchragansiz. 2017-yil. Tiklanish jarayoniga qancha vaqt ketdi? O'zingizda qanday iroda topdingiz yana qayta olishga? Endi o'sha payt 2017-yil yiqildim. İçimden o'tganini, nima bo'lganini Xudo biladi, o'zim bilaman. 6 oy dam oldim. Keldim. 6 oy dam oldim, lichenya qildik. Men o'yladim, boks tugadi, bo'ldi. Endi terma jamoaga jalb qilinmayman. Va hokazo, va hokazo, har xil xayollar bo'ldi, boshqa bo'ldi, uydagilar ichi og'ridi, bo'ldi, tasha boksni nima qilasan, men sog'ligingizni o'ylaydi-ku uydagilar. Lekin o'zimda kuch topdim. Mani uydagilarim ham, ota-onam ham meni zo'r tushunishdi. O'z holimga qo'yishdi. Nima qilaman desam, mayli deb ko'nimga qarab, yosh bolani ko'niga qaragan deb ko'nimga qarab, ortiqcha nima qilmasdan menga sharoit qilib berishdi. 4 oy umuman mashg'ulot o'tkazmadim. Keyin 4-chi oydan keyin sekin-sekin sal qimillab trenovkalar boshladik. 6 oydan keyin perchatka kelib, sekin mashg'ulotlar boshladik. O'zimda iroda topdim, maqsad qo'ydim. Xudoga shukr, natijasi mana jahon chempionatida turibmiz. Xudo xolasa jahon chempioni bo'lamiz inshaalloh. Albatta. Orzularingiz, niyatlaringiz amalga oshishiga biz ham tilakdoshmiz. Lazbek, bilasizmi, mazkur jahon chempionatida og'ir vazn toifasi yetakchilari, o'sha Richard Torres, Joseph Clark, fransiyalik o'sha Murat Aliyev ishtirok etmayapti. Qamshibek Kunkabayev, qozog'istonlik, ukrainalik Sotner Agava yutqizib qo'yib, jahon chempionatini tark etdi. Ushbu omillar siz uchun plyusmi yoki minus? Demoqchimanki, chempionlikka bu yanada yaqinlashtirdimi sizni? O'ylaymanki, ha, yanada yaqinlashtirdi, lekin o'ylaymizki, nima desa bo'ladi. Ular borligi ham bir tomondan yaxshi, bir tomondan yomon. Men o'ylayman, ular baribir kuchli bokschi, hozir baribir avlod almashuvini almashuvlar bo'lyapti boksda, deb o'ylayapman. Xudo xolasa bu hozir bo'lib qolgan yo'q, oldindan bo'lib kelgan. Shu bizni paytga to'g'ri keldi deb o'ylayman. Hozir bu jahon chempionati har bitta vaznda asosan o'z aytib o'tganingizdek olimpiada ishtirokchilari kelmadi 92 plus nimasida vaznda. O'ylaymanki, asosiy shu bizni vaznimizda avlod almashuvini bo'ladi. Bu biz tomon bir tomondan yaxshi bizga, Xudo xolasa. Biroq tangani ikkinchi tarafi ham borki, o'sha tashrif buyurmagan yetakchilar o'rniga jalb qilingan bokschilar uchun bu o'zini ko'rsatish uchun imkoniyat ham bo'ladi-da, to'g'rimi? Ha, albatta, ularni ham yaxshi tanimaymiz. Ham ko'rmaganmiz bo'ylarini, boshqa o'sha ringda ularga qanaqa taktika qo'yishdi, adashmasligimiz kerak birinchi o'rinda. O'ylaymanki, hamma hozir vaqtda xabaringiz bor, katta miqdorda pul ham qo'yilgan, hamma jon jahdi bilan hozir kirishyapti janglarga. Albatta. Shu qatori biz ham motivatsiya beryapti qaysidir bokschilarga ushbu summaning yuqoriligi, to'g'rimi? Ha, albatta. O'zi boksda unaqa boy insonni bolasi ham yo'q. Bo'lsa ham bu paytgacha yetib kelmaydi deb o'ylayman, chunki katta sabr, katta iroda, nimadir ushlab turadi-da. O'sha nima deydi, vatan uchun bir oilaga bir moddiy jihatdan ham, sportda bilasiz, pul katta albatta.
olib borish uchun chidaydi. Bir sabab borki chidaydi. Xudo xolasa hamma jon jahdi bilan nima qiladi, baribir katta miqdordagi summa. Xolasa nasib qilsa hamma bokschilarimizga. Albatta. Dastlabki jangingizga to'xtasak, eronlik raqibingiz ham yomon jang ko'rsatmadi yoki sizni biroz hayajon bosdimi yoki biroz bosim kuchlilik qildimi sizda? Lekin chiroyli jang o'tkazdingiz. Biroq harbiylar o'rtasidagi jahon chempionatidagi Lazmulla Jonovni shaxsan men ko'rmadim. Albatta bu shaxsiy fikrim. O'zim ham qoniqmadim bu o'yinga. Va ko'pchilik yozyapti, oldingi Lazni ko'rmayapmiz. Mana endi hozir nima deb o'yladim. Jahon chempionati o'tdi ham 4 ta bo'y o'tkazdik, yaxshi bo'ylar o'tkazdik, nima deydi? Kuchli raqiblar bilan tushdik. O'ylayman, bir tomondan o'yladim, tiklanish bo'lmadimikan deb o'yladim, lekin bir tomondan o'sha oxirgi yig'inda icha kasal bo'lib qoldik shamollab. Endi sal-sal o'zimga kelyapman, o'sha birinchi jangda ham jahon chempionati, birinchi jahon chempionati. İlk jangingiz, ilk jahon chempionati. Birinchi jang ringda his qilishim kerak, men o'yladim o'sha kasal bo'lib tiklanganim sababli charchab qolamanmi yo'qmi degan o'ylanishlar bo'ldi menda. Bo'lmasa bu bokschi bilan o'sha eronlik bokschilar kelishgan Toshkentga yig'inimizga qatnashganmiz, ishtirok etganmiz. Qandaydir bosim bo'ldi. Birinchi jangda. O'sha birinchi chiqib ringda his qilguncha bu bo'ladi menda. O'ylaymanki keyingi janglarda ochilaman, bo'ydan bo'yga xudo xolasa ochilib boraman inshaalloh. O'sha jangingiz mobaynida nazarimda murabbiylar ham o'sha Marat Galiyevich, Rahmatjon Ro'zaxonov kerakli ko'rsatmalarni bera oldi. Ha, bera oldi. Ishladik 2 raund ishladik. To'g'richa og'ir bo'lib qoldim. Ishladik kelindi, shu 2 raunddan keyin so'radim, necha bo'lyapti hisob. 2 raund o'tyapmiz degandan keyin 3 raund sal kuchimni tejash. Chunki meni qulog'imga chalindiki, Rahmatjon Ro'zaxonov aytdi, 2 raund yutding bo'ldi, 3 raundda jangga kirma, jarohat olib qolishing mumkin. Aylan qarshi hujumda ishla degan ko'rsatmasi qulog'imga chalindi-da. O'sha ehtiyot bo'lgan, kirishib ketib qoladigan odating bor. Ehtiyot bo'lgan, baribir og'ir vazn, ehtiyot bo'lib ishla, 2 raund yutdik. Dedi, shunga qarab sal 2-chi raqam bo'lib ishladim. Yaxshi bo'ldik. Endi asosiy raqobatchi sifatida qaysi mamlakat vakillarini ko'ryapsiz hozir? Asosiy raqobatchi sifatida men harbiylar o'rtasida jahon chempionatiga tushgan armanistonlik bokschini. Sotni Ragavani yutdi, yanglishmasam. Birinchi marta to'qnashdim. O'sha jahon chempionatida men qiynalgan jangim o'sha bo'ldi. Deb ayta olaman. O'yla u bilan chorak finalda duch kelamiz. Agar u ham men ham bittadan jang yutsak yana o'ylaymanki biz tomondagi o'sha Jirbovskani biz tomondagi setkasida asosiy janglardan bilib pol finaldan ham og'irroq o'sha chorak final bo'ladi deb o'ylayman. Chunki yarim finalda ozarbayjonlik bokschi bor, lider sifatida o'shanga qarayapman. Lekin ozarbayjonlik bokschiga xudoga shukr uncha qiynalmadim. Armanistonlik bokschiga qaraganda. Umuman harbiylar o'rtasidagi jahon chempionatida jang olib borgan raqiblaringizdan yana kimlar tashrif buyurgan jahon chempionatiga? Shu ozarbayjonlik birinchi jangda ishlagan Abdullayev tashrif buyurgan. Muhammad Abdullayev. Muhammad Abdullayev. Armanistonlik David Chalayan. David Chalayan tashrif buyurgan. Menimcha bo'ldi shular ikkalasi. Bilasizmi, Lazbek so'nggi yillarda bu vazn toifasida yaqqol yetakchimiz. Olimpiada chempionligi ham bizda, jahon chempionati ham bizda. Ushbu omillar sizga yanada mas'uliyat yuklayaptimi? Albatta, yana ham mas'uliyat yuklayapti. Boz ustiga hakamlarni nimasi deymizmi? Asosiy bokschilarimiz musobaqani erta tark etishdi. Asosan yosh bokschilar qoldi hozir, olib qarasangiz. Qandaydir ruhiyatga ham ta'siri bor. Bu nima deydi? Hasanboy Do'smatov akamiz, Shahram G'iyosov kechagi kunda, Mirazbek Mirzahalilov jahon chempioni. Ularni biz endi biz yoshlar o'rinlarini yopishimiz kerakda. Albatta. Nima deydi?
vatanimiz baribir bizdan birinchi jamoamiz javo hisobida birinchi o'rinda kutishyapti. Men komentlarda o'qiyapman. Sizlar ham misol uchun videolar chiqaryapsizlar. O'zbekiston 24 kanallarida ketyapti fikrlar. Hozircha lik boksga fikrlar salbiy bo'lyapti. Bu bizga motivatsiya beryapti. Yana ham ularda o'rnini yopishga harakat qilyapti. Jangovar kayfiyatingizni yanada oshiryapti aynan ushbu omillar. Ha, kimgadir yana ham oshiradi bu narsa bizga. Har kimga har xil ta'sir qiladi-da. Misol uchun menga nima deydi, bir zavq beryapti. Xudo xolasa shuni yopib ularda o'rnini boksimizni darajasini pastga tushirmaymiz degan umiddaman. Albatta, hali oldinda siz bilan bir qatorda ko'plab bokschilarimiz bor va o'ylaymizki, ular o'zlarini ijobiy natijalari bilan barchamizni xursand qiladi. Hali imkoniyatlar bor, yo'qolgani yo'q, qadrli muxlislar. Qo'llab-quvvatlashda davom etamiz va o'zimizning bokschilarimizga ishonamiz. Lazbek, suhbatimiz yakunida muxlislarga aytar so'zingiz. Muxlislarga aytar so'zim shu, bizni ko'proq ular kommentariyalarda yomonlab, boshqa qilib, bu bizga kimlargadir yomon ta'sir qiladi-da, kimlargadir. Undan ko'ra bir bo'lib duo qilinglar, inshaalloh shatdan hali kuchli bokschilarimiz ko'p. Yosh tarkib kattalarda ham kuchli olimpiada chempionlarimiz, Shahobiddin Zoirovlar bor. Xudo xolasa yutqizgan bokschilarimiz o'rnini to'ldirgan holatda umumjamoa hisobida birinchi o'rinlarda olib boramiz. Umidni uzmanglar, inshaalloh duo qilib turinglar deymiz. Qo'llab-quvvatlasanglar ham bu bizga kuch bo'ladi. Bari xolaymizmi yo'qmi, kommentariyalarda o'qiyapmiz, eshityapmiz, kuzatib boramiz biz ham. Yetib keladi baribir. Shuning uchun qo'llab-quvvatlab duo qilib turishlarini istardim. Albatta, biz sizlarga ishonamiz. Olg'a O'zbekiston. Rahmat aka. Nazbek. Salomat. Rahmat sizlarga.